Hürmetli talebeler, bugün sizler bilen Kuşlak Hocalığı Maksumatlarını Standartlaş ve Sertifikatlaş Kavdir Asistenti Nazar Abdi Qadir Muhammediyevich. Keyingi mana bugün derslerimizde keyingi mavzularımızı alıp boramiz sizler bilen. Demek ki bugün mavzuyumuz buğday donlarının asosiy sifat ko'rsatkichlari ve don mahsulotlarini qayta tiklash bo'yicha sizler bilen bugün online dersimizde demek alıp boramiz. Demek hammaga ma'lum ki don mahsulotlari O'zbekiston Respublikamizda iste'mol qilishga demek juda ehtiyojmand demek katta demek anaqalar bor. Buni misol uchun don mahsulotlarida demek olishimiz mumkin o'zimiz iste'molimiz uchun oziq-ovqat qo'yavering qaysi anaqalar bo'yicha bo'lsa ham hammasi don mahsulotlari juda katta ahamiyatga ega. Demek sizler bilen bugün donun tutuluşu ve kimyo tarkibi bo'yicha demek birinci donni qayta tiklash bo'yicha tegirmonlarga tayyorlash bo'yicha birinci navbatda don mahsulotlarining kimyo tarkibi uni sifat ko'rsatkichlari bilan birinci tanishib o'tishimiz kerak. Demek bizler don mahsulotlarimizni dukkakli o'simliklar deb ataymiz. Dukkakli o'simliklar o'z navbatida ikki turga bo'linadi. Birinchisi demek o'sha biz har doim o'zimiz demak o'sha iste'molimizga demak iste'mol qiladigan demak bug'doy, javdar, makkajo'xori, arpa so'li. Demak, keyin ikkinchisi bu so'li, demak so'li, arpa, sholi, tarq va boshqalar demak turlarga bo'linadi. Demak, donimizning asosiy kimyoviy tarkibini birinchi navbatda hozir demak ko'rib chiqamiz. Demak, donning asosiy qismi epidermik qismiga bo'linadi. Epidermik asosiy donning qismi epidermik qismi. Endosperma, demak endosperma qismi hisoblanadi. Endosperma qismi o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Demak, kraxmal oqsil qismi hisoblanadi. Demak o'sha keyingi demak qismlari bu aleron yumurtak qismi hisoblanadi. Aleron qismi o'sha endospermaning devorlari hisoblanadi. Murtak qismi hammaga ma'lumki, biz demak o'sha bug'doyni ekish davrida ham o'sha o'sha ikkinchi davrda ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin, murtak qismi o'sha joyi hisoblanadi asosan. Demak, bularni o'sha tarkibini demak quyidagicha demak izohlashimiz mumkin. Demak, bug'doy donining umumiy vazni 81-84 kg hisoblanadi. Demak, endosperma qismi esa 608 dan demak 806% tashkil etadi. Aleron qavati demak 1-4 dan 3-2% demak tashkil etadi. Demak, murtak qismi biz aytayotganimizdek o'suv nuqtasi 3-1 dan demak 6-6% demak tashkil etadi. Qolgani demak po'stloq qismi hisoblanadi. Demak, biz bug'doylarimizni rasm shaklida ko'rinishi demak sizlar bilan demak ko'rib o'tamiz. Bular asosiy demak bug'doylarimiz asosan ikki qismga bo'linadi. Demak, qattiq bug'doy, yumshoq bug'doy. Demak, ko'p talabalarimiz o'sha dalaga chiqqanda yoki o'sha praktikaga borganda bug'doyni misol uchun o'sha qattiq bug'doy, yumshoq bug'doyni qanaqa farqlanmaydi. Bu yerda misol uchun o'sha rasmda ko'rsatib qo'yamiz, mana o'shani qattiq bug'doy, yumshoq bug'doy qanaqa farqlanishini hozir ko'rsatib beramiz. Demak, birinchisi A variantimiz bu demak yumshoq bug'doy. Yumshoq bug'doyning farqi. Demak, yumshoq bug'doyda farqi demak rangidan ham, demak oq, keyin donadorligi ham kichikroq bo'ladi, unaqa katta hajmda bo'lmaydi. I qattiq bug'doyga nisbatan oqsil moddasi past bo'ladi. Yumshoq bug'doyda 13-9% oqsil modda tashkil etadi. Demak, keyingisi B variantimiz, demak qattiq bug'doy.
katta bog'laydi. Demak, katta bog'laydi bilamizki, yumshoq bo'lgan farqi tarkibidagi o'sha kimyoviy tarkibidagi demak tarkibi demak 18.2% tashkil etadi oqsil moddasi. Demak, keyin rangi tutilishida ham, ko'rinishidan ham, hajmi jihatidan ham demak yumshoq bug'ga nisbatan kattaroq va qoraroq hisoblanadi. Qora rangda bo'ladi. Demak, farqi demak uglevodlarda ham kul moddasida ham demak qattiq yumshoq ikkalasini demak tarkibi farqlanadi. Demak, bug'doy donimizning asosiy sifat ko'rsatkichlari Bunu demek sifat ko'rsatkichlari birinchi navbatda hozir aytib o'tganimizda yumshoq qattiq bug'doyning orasidagi farqlarni aytib o'tganimizda demek farqlari ham 4 xil shaklda demek farqlanadi. Bular demek rangi, hidi, ta'mi va shaffofligi demek shaffofligi hisoblanadi. Demek aytib o'tadigan bo'lsak mana bug'doylarimizning asosiy navlariga qarab, uni rangiga qarab, rangiga yumshoq qattiq bug'doyligiga demak farqlab olishimiz mumkin. Demak, keyin hidi. Bug'doy donining ushbu turda ekinga xos bo'lgan hidlari paydo bo'lgan demak noqulay va sharoitlarda natijalarda normativ cheklash mavjudligini dalolat beradi. Demak, bug'doyni ham o'zini demak o'sha namligi oshib ketganda Demak, bug'doyni ham o'sha tegirmonga tayyorlashda hididan, rangidan, donadorligidan, iflosligidan, demak o'sha farqlab o'sha sifatiga baho beramiz. Keyingisi ta'mi. Ta'mi demak, ta'mi, tashqi ko'rinishi, hidi, iflosligi to'g'ri demak darajaligidagi tushuncha beradi. Hidining aniqligi nima? Gumon qilinadigan bo'lsa, demak, o'sha donadorligi bilan demak farqlasak bo'ladi. Demak namligi, keyingisi namligi. Namligini aytib o'tdik hozir. Birinchi navbatda namligi juda katta e'tibor berishimiz kerak. Nimagaki namligi o'sha bug'doyimizda o'sha olib keladigan o'sha omborlarga olib kelinganda birinchi navbatda o'sha mashinada kelganda tarozidan chiqqandan keyin laboratoriya xodimlari kelib avvalambor o'sha katta mashinada bo'ladigan bo'lsa demak 5 ta joydan vagonda bo'ladigan bo'lsa 15 ta joydan namuna olinadi. O'sha namunani o'sha bir qismi tekshiradigan bir qismi namligi hisoblanadi. Namligini demak biz hozir bekorga aytib o'tmayapmiz namligi. Tegirmonga o'sha bug'doyni tayyorlashdan oldin namligi juda katta ahamiyatga ega. Nimaga? Sababi 14% 15%gacha bo'lsa normal holat bo'ladi. Agar 12%dan oshib ketadigan bo'lsa, demak bu bug'doyimiz tegirmonga tayyorlashga demak namlik oshib ketgan bo'ladi. Demak, hozir aytib o'tdik, uni qolgandan tarkibida o'sha kuldorligi. Kuldorligini aytishimiz mumkin. Bu ko'rsatkichda maydonlarning don mahsulotlari bo'yicha 650 gradus yuqori temperaturada, demak, kuydirilganda demak, o'sha moddalarni kelib chiqishi donning tarkibidagi makroelementlarga bog'liq bo'ladi. Bunda demak makroelementlar bog'liqligi 95%dan hosil bo'lgan makroelementlardan demak marganez, temir, magnit, kumush demak boshqa moddalar demak tarkibida demak bo'ladi. Keyin mineral moddalar demak dondagi nima mag'zi 0.12dan 0.42%ni demak aleron qatlami demak tashkil etadi. Keyingi demak slaytlarimizda demak donning kimyoviy tarkibiga qarab, demak 3 guruhga bo'linadi. Demak, hozir biz aytib o'tganimizdek, kraxmal kraxmalga boy, oqsilga boy va moyga boy. Demak, o'sha bug'doyning tarkibidagi demak o'sha moddalar. Demak, agroteknik tadbirlar. Bug'doyni demak o'sha ekishdan boshlab,
yetiştirib olish jarayonigacha bo'lgan, demak, agrotexnik tadbirlari o'sha bug'doyni sifatiga ta'sir etuvchi omillar. Demak, bularni hozir ko'rib o'tamiz. Demak, bularni demak, birinchisi demak, mineral o'g'itlarning nisbati, o'g'itlashning muddatlari va rioya qilish tartibi. İkincisi, ortiqcha yoki kam sug'orish. Sug'orishga ham bog'liq, chunki bu yerda bug'doyni o'zini normada o'sha o'shani beriladigan suvini vaqtida berilmasa ya o'smay qoladi, ya doni to'lishmay puchib qolishi mumkin. Demak, keyingisi begonotlar, kasalliklar va zararkunandalarga qarshi kurash bo'yicha. Demak, zararkunandalarga qarshi kurash bo'yicha, begonotlar bo'yicha, demak, o'sha agrotexnik tadbirlarni olib bormaydigan bo'lsak, demak, bug'doyimiz o't bosib ketadi. Har xil hasharotlar, zararkunandalar bilan, demak, zararlanib ketgandan keyin o'ylagan, demak, hosilimizni, o'ylagan o'sha mol hosilimizni ola olmasligimiz mumkin. Demak, keyingisi, demak, mutasil, demak, agrotexnik talablarini buzilishi. Demak, keyingisi, demak, havo haroratini yuqori bo'linishi. Demak, bunda ham, demak, o'sha ob-havoni issiq, sovuq kelishiga ham bog'liq, demak. Demak, keyingisi kaliy o'g'itlarini qo'llanishi. Demak, o'sha berilayotgan mineral o'g'itlarning normada berilishini ham, demak, o'sha biz bilishimiz kerak. Birinchi navbatda. Keyingisi navni noto'g'ri tanlanishi. Demak, o'sha bug'doyni hozir biz aytib o'tdik, yumshoq qattiq bug'doyni navini qarab, demak, o'sha ekilayotgan maydonimizni, demak, tuproq sharoitini, tuproq anaqasini bilan, demak, o'rganib undan keyin o'sha naviga qarab, demak, navini tanlab, to'g'ri tanlab eksak, demak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Qaysidir misol uchun o'sha lalimi joylarda qattiq bug'doyni misol uchun eksak bo'ladi. U joy tanlamaydi. Yumshoq bug'doyni albatta suvni vaqtida berishimiz kerak. O'shanda mo'l hosilimizni, demak, samarali bo'ladi. Keyingisi yil meliorasiyasining holati yomonligi. Demak, o'sha biz aytayotganimizdek yerni, demak, o'sha mineral holatini, normal holatini, demak, o'sha bilmasdan tuproqning, demak, o'sha unumdorligini bilmasdan biz o'sha aniqlamasdan bug'doyimizni, demak, o'sha ekadigan bo'lsak, demak, shortobi qanaqadir o'shalar hisobga olib eksak, biz maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingisi, demak, oxirgisi tuproq unumdorligi pastligi. Demak, o'sha unuvchanligi, demak, gumusga boyligi bilan, demak, o'sha tuproq unumdorligini, demak, baholasak bo'ladi. Keyingisi, demak, quruqligi bo'yicha qabul qilingan don tarkibidagi namligiga qarab quyidagi, demak, farqlanadi. Demak, biz hozir aytib o'tganimizdek, quruq donimiz 10 turfoiz 15 foizgacha deb boshida aytib o'tib ketdik. Demak, normal o'sha standart, davlat standartlari bo'yicha o'sha 10-15 foiz tashkil etish kerak. Keyingisi bu o'rta quruq don 10-15-15.5 gacha. Keyingisi nam donimiz. Demak, boya aytib o'tganimizdek 15dan, demak, 15.5dan 12 foizgacha. Demak, biz hozir biz boya boshini taklif etganimizdek xol donimiz mana 12 foizdan, demak, oshib 12 foiz oshadigan bo'lsa, demak, donimiz o'sha standart talabiga javob bermaydi, tegirmonga, demak, tayyor emas deb baholashimiz mumkin. Demak, bu yerda ham o'sha donning, demak, o'sha tarkibi, demak, quruq moddasi necha foiz tashkil etishi, demak, bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Bu bo'yicha xo'sh. Demak, endi demak, o'sha mamlakatimizda aholining ko'payishi va natijasida, demak, kishilarning turli tuman, demak sifatli, demak, o'sha don mahsulotlarini, demak, iste'mol qilish bo'yicha, demak, o'sha ko'p, demak, o'sha tegirmonlarimizni, demak, o'sha qanchalik darajada sifatli un ishlab chiqarish bo'yicha, demak, o'sha tegirmonlarimiz ko'proq, demak, qurishimiz kerak, ko'proq, demak, shakllantirishimiz kerak. Demak, bitta ko'rsatilyaptiki, o'sha demak, o'sha don mahsulotlarini saqlash bo'yicha
juda ko'p demak asrlarga borib taqaladi. Asrlarga borib taqaladi. Uni demak saqlash bo'yicha nobudkarchilik ham 10-15% demak tashkil etadi deb aytibdi. Demak, anavda slaytimizda ko'rsatyapmiz. Demak, keyin demak slaytimizda plastik darajasi bo'yicha qabul qilingan donning quyidagi demak farqlanishi farqlanadi. Demak, biz boshida aytib o'tib ketdikki, o'sha tegirmonga tayyorlashda iflosligi ham juda katta ahamiyatga ega deb aytib o'tib ketdik. Demak, o'sha foizni demak ko'rsatganmiz. Toza donimiz 1% demak 1% tashkil etish kerak. Demak, o'sha elevatordan o'tib o'sha tozalangandan keyin donimiz iflosligi 1% tashkil etish kerak. Keyin esa demak o'rta tozaligi bir donimiz 1-3% tashkil etish kerak. Iflos donimiz demak o'sha har qanday zararli demak o'sha qoldiqlar bilan demak o'sha qolgan aqalarida demak qoldiqlari bu iflosligi 3% tashkil etish kerak. Demak donni demak uyumlarning fizik xususiyatlariga e'tibor berib ketamiz. Demak, donning demak birinchi navbatda demak zichligi, naturasi, to'kiluvchanligi, o'z-o'zidan demak saralanuvchi, saralanish, havoqligi, gaz bug'larining demak o'sha sorbatsiya deydi, o'sha bo'yicha demak aniqlanishi. Issiq va fizik va masalalarning almashinuvi. Demak, biz hozir o'sha mahsulot don mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha tarixga ozgina nazar tashlaymiz. Bizning ota-bobolarimiz o'sha bug'doy yetishtirib, demak, bug'doy hosilini yig'ib olgandan keyin o'sha paytda misol uchun tegirmon yomasa qanaqadir katta tegirmonlar bo'lmagan. Demak, o'sha paytda nima qilingan? Ota-bobolarimiz demak o'sha qo'l yordamida rasmlarimizda demak ko'rsatganmiz. Qo'l yordamida tosh ikkita katta toshni orasiga demak bug'doyni qo'yib, demak o'sha anaqasida toshni orasida demak ezib, demak unni demak o'sha bug'doyni unini chiqarib olingan. Demak bular demak turi ko'p. Bularni hozir mana keyingi rasmda ham ko'rsatib o'tamiz. Demak o'sha havonchada o'sha yog'och yonaqasida havonchada demak ezish, demak keyingisi demak oyoq kuchi bilan demak o'sha bug'doyni demak qayta ishlash, demak suv yordamida, keyin demak o'sha toshlar yordamida, hozir aytib o'tganimizdek toshlar yordamida demak bug'doylarni o'sha yanchib o'sha anaqalarni o'sha hosilini un qilib demak iste'mol qilingan tarixda. Demak bu yerda hozir ullarimizni o'sha qayta ishlangandan keyin navlarga bo'linamiz. Sizlarga ma'lumki, ullarimiz o'sha oliy navli, birinchi navli, ikkinchi navli, javdar, oliy vitaminlashtirilgan ullar hisoblanadi. Demak oliy navimiz demak vitaminlari bu demak vitaminlari B1 demak 0.17 demak tashkil etish kerak. Demak keyingisi birinchi navlisi esa 0.25%. Keyingisi ikkinchi navlimiz bu 0.37. Biz javdarni aytib o'tdik, o'sha oliy navli un bo'lish uchun 70ga 30 qilib, 30% qilib, demak javdar bilan bug'doyni aralashtirsak, o'sha oliy navli, o'sha birinchi navli, oliy navli, o'sha ullarimiz olsak bo'ladi. Bu yerda javdar uni bilan aralashtirsak bo'ladi. Chunki javdar bilan orasidagi tarkibidagi o'sha kimyoviy tarkibidagi demak, kimyoviy tarkibi uncha farq qilmaydi. Misol uchun javdarda ham oqsil moddasi 10-15% tashkil qilsa, xuddi mana bug'doylarimizda ham 15-14% tashkil qiladi. Demak, o'shalar bilan birgalikda demak o'sha aralashtirib, o'sha un olishimiz mumkin oliy navli.
Demek bitti. Respublikamızda onu demek kuyudaki alışverişlerde çıkışını mevcut diye. Demek buğday ununu, 72'den 78% demek. Demek 3. navlı. Demek 96% demek 1. navlı hesaplanadı. Biz hazır bir aytayotganimizda cevdar ununu 63%'sini demek aytishimiz mumkin. Demek o'shanda biz 70% 30% demek o'sha cevdar unu bilan bug'doyni aralashtirganimizda o'sha oliy navli un demek o'sha olishimiz mumkin. Demek mana demek pastki slaytimizda pastki deb ko'rsatayotganmiz 70% demek bug'doyni 30% cevdar bilan demek tegirmondan demek qayta ishlanganda oliy navli uni olishimiz mumkin. Keyingi slaytimizda ham o'sha foizlarda ko'rsatib berilgan. Foizlar ko'rsatib o'tib ketganmiz. Demak, hozirgi vaqtda O'zbekistonimizda un zavodlarini demak qayta ishlash bo'yicha demak bir qancha demak tegirmonlarimiz mavjud. Demak, shulardan demak bir kecha kunduzda demak o'sha bug'doylarimizni qayta ishlash demak 250 500 tonnagacha qayta ishlanadi. Demak, bundan tashqari o'zimizda demak mahalliy kichik tegirmonlarimiz ham bor. O'sha tosh tegirmon deymiz, demak to'k bilan ishlaydigan tegirmonlarimiz bor. Ular demak 50 tonnagacha, demak bir kechada kunduzda 50 tonnagacha o'sha unlarimizni, bug'doyimizni qayta ishlab uni shakliga keltirib beradi. Demak, o'sha biz keyingi demak ko'rsatganimizda mana O'zbekiston Respublikasining zamonaviy kompleks tijorat jihozlarida yuqori unumdorlik tegirmonlari va demak 250 tonnadan demak 500 tonnagacha demak bo'lgan tegirmonlarni yorma demak un demak mahsulotlarni ishlab chiqishimiz mumkin. Hozir aytib o'tganimizda demak kichkina tegirmonlarda demak 50 tonnagacha bir kecha kunduzda demak ishlab chiqarish mumkin. Demak, bugungi demak o'tiladigan demak o'sha mavzularimiz mana shulardan iborat. Agar mavzu bo'yicha savollaringiz bo'lsa, YouTube'dagi kanalimizda demak o'sha savollaringizni qo'yib joylashtirishingiz mumkin. Imkon qadar savollaringizga javob berishimiz harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.